bismillahi rohmanir rohim shayx mustafa adaviy hafzaullohning al jami fi ahkamin nisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun sanamiz to'rtinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil ayol kishi masjidda uxlashligi joizmi albatta avrati ochilmaydigan holatda erkaklar unga ko'zi tushmaydigan holatda uxlasa zarari yo'q imom buxoriyda mana hadis keladi oysha -ay onamiz aytganlar bir valida ya'ni bir cho'ri qiz qora qiz arablarni bir qabilasidan osha onamiz shuni ozod qilganlar osha onamiz bilan yurarkan shu şu qiz shunda bu qiz bir kun chiqdi faro shu qiz o'sha arablarni haligi yuqoridagi bir qizi ya'ni bo'ynida qizil taqinchog'i munchog'i bilan ko'chaga chiqdi uni hu, hu, bir joyga qo'ydi yoki tushib qoldi ko'ksidagi munchog'i shunda bir qarg'a o'tgan ekan haligi munchoq yotganini ko'rganda go'sht do'ylab olib ketib qolgan qarg'alarda shunaqa hislat borku taqinchoq o'g'irlab ketadi shunda odamlar izlashdi izlashdi topisholmadi haligi taqinchoqni keyin o'sha yuqoridagi churi aytib beryaptida buni odamlar meni shunda ayblay boshlasdi sen o'zing yashirib qo'ygansan deb chuvrini ayblashganda o'zing o'g'irlading deb qarg'a olib ketmaganmi deyishgan keyin hamma yog'imni titab boshlashdi subhanalloh bechorani shu darajada iz qilib hatto avratigacha titib ko'rishgan ekan qilib qo'yding deganda haligi ayol aytadi shu cho'ri aytyapti ya'ni allohga qasamki men ular bilan shunday turgandim turgan joyida endi duo qilib turganda ey olloh o'zing yordam ber bularga o'zing meni aybsizligimni isbotla deb haligi ki qarg'a kelib tashlab ketgan ekan mana deganda taqinchoqlaring degan aytadilar shundoq o'rtalariga tushdi taqinchoq shunda mana men tuhmat qilgan narsalaring dedim men bundan aybsizman dedim mana o'sha taqinchoqlaring dedim shundan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga kelganda shu ayol islomga kirgan cho'ri ya'ni oysha onamiz aytadilar masjidda shu cho'rini endi u hojasidan ketdiyu u <smans> hojasidan ketgandan keyin boshqa joyi ja yo'q masjidga bitta chodir qilib berilgan ekanda cho'riga maschidni chodiri bor ekan yoki bir kapachasi xifish degani o'sha yerda mashidda yashar ekan meni oldimga kelardi men bilan gaplashib gəbləş, gaplashib ketardi degan qachon o'tirsa meni oldimdan o'sha voqeani eslavurardi bechora cho'ri taqinchoq kuni robbimning ajoyibotlaridan ajablandim kofir shahardan meni qutqardi olloh deb ajablanib de, ekanda qachoni kelsa o'sha voqeani shunda oysha onamiz aytganlar men unga aytdim nimaga sen qachon o'tirsang shu gapingni gapiraverasan de, deganimda keyin o'sha qissani aytib bergan degan o'shanda aytib bergan ekanda o'sha qissani xullas bu hozir ivoyatdan bizga maqsad mana shu ayol masjidda yashagan man ayol kishi masjidda yotishi turishi joizligiga dalil bu kapacha qilib berildi bironi ko'zi tushmaydi unga yani ayol kishi masjid supurishligi yoki tozalashligi masjidni ya'ni imom yani buxorida kelgan rivoyat abu hurr roziyallohu anhudan bir qora erkak bor edi yoki bitta qora ayol deyilgan o'sha deyilgan ba'zilar de a yuqoridagi ayol bo'lgan yani. mashidn tozalab yurgan masjidni supurib yurardi o'lib qoldi o'sha ayol keyin payg'ambarimiz o'sha haqida so'raganlar ko'rinmay qoldi o'sha deganlarda de. sahobar aytishganki o'lib qoldi u menga aytmaysizlarmi o'lganda de janozasini deganlar qabrini ko'rsatinglar menga de, deb yoki o'sha erkakdan ayolim kim bo'lsa ham borib qabrida janoza o'qib kelgan ekanlar endi o'sha ayol degan rivoyatga ko'ra hozir mana ayol kishi masjidda tozalab yurishligi joizligiga dalil chiqyapti bunda o'zi aslida nimani qissasida ham maryamni qissasida ham bunga dalil bor maryamni onasi maryamni masjidga nazir qildiyu baytul maqdisga o'g'il bo'lsa ham batariqa dedida endi mayli endi qiz bo'lsa ham deb nazr qildi ayol kishi uyida namoz o'qishligi bir qancha hadislar kelgan ayol namozni uyda o'qigani afzal endi afzal degani masjid mumkin emas degani emas shun bilib olaizui aytdikku afzal ya'ni buni afzalligi nimaga nisbatan masjidga nisbatan ya'ni uyda o'qigani afzal bu hadislar hammasida ba'zi zaifliklar bo'lsa ham masada, sayam, lekin umuman olganda hammasini to'dalaganda sahih darajasiga ko'tariladi ayol kishi uyda o'qigani afzal degan ma'no mana ibn huzayma o'zlarini sahiylarida keltirgan ekanlar ayol kishi namozini masjidda o'qiganidan uyda o'qishligi degan afzal ya'ni insabaal deb shart qo'ygan ekanlar endi tushunarli u ya'ni sabit bo'lgan ya'ni rivoyatlar bir birini quvvatlaydi hop hadislar keltiriila hadislarga otazbirisi abu davudda kelyapti ibn umar roziyaloh anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar لا تمنعوا نساءكم المساجد خير ayollaringni masjidlardan man qilmanglar va uylari ularga yaxshi degan man qilmanglar deyapti lekin baribir ayol kishi uy da uyi yaxshiroq yana abu davudda yan. marati fi fi baytiha min hujratiha ayol kishi uyida namoz o'qishligi hujrasida namoz o'qishidan yaxshi nima degani bu hovlida o'qiganingizdan tashqarida xonaga kirib o'qiganingiz yaxshi deganda xonasida namoz o'qiganidan ham xonani ham mexda mehdada o'qigan yaxshi ya'ni uyni ichidagi kichkinagina bir burchagi u uy xonani ichida kichkina bir burchagi o'sha o'qigan unga afzalroq deyilgan ho'p xullas maqsad bu hadisdan qancha uyni ichida namoz o'qisa shuncha yaxshi ayol kishi qo'ldan <laughs> kelsa bir burchakka o'ziga xonacha qilib olsin ya'ni uyni bir burchagidan namozni eng uyni ichiga kirib o'qigani shunchalik yaxshi ya'ni yana mana imom mahmadda keladi musalamadan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar vasalam ayollarning eng yaxshi masjidi uyning qari iloji bo'lsa padvalga kirib namoz o'qisin qancha ichkariga kirib namoz o'qisa shuncha yaxshi ularga ma endi bir narsani tushunishimiz kerakda namozda shuncha bo'lsa namozda aslida gunoh qilgani yo'q endi boshqa narsada batariqi a'lo ayol kishi uyni lozim tutgani yaxshiroq bo'ladi har narsa ko'chaga chiqavergandan ho'p indi abu shaybada keladiyana <Haddisani> ibn munzir sai an -abihi an jaddatihi bir sahobiy ayoldan kelyapti xullas shu ayol so'ragan ekanlar ya rasululloh erlarimiz bizni siz bilan namoz o'qishdan man qilyapti biz siz bilan namoz o'qishni xohlaymiz degan shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytganlarki uylaringda o'qiganlaring afzal sizlarga hujralaringda o'qiganlaring yuqoridagidek gap uyda namoz o'qiganing hujradakidan afzal hujrangdan namoz o'qiganing jamoatdan afzal yuodek keyingi bobayollarga azon ham iqoma ham shartmas bunda azonni ayollarga vojib qilgan dalil yo'q chunki xuddi shuningdek man qilgan dalil ham bor endi ulamolar so'zlaridan keltiribdilar xulosani aytamiz biz hammanarsani o'qib o'tirishga hojat yo'q aytsa joiz aytmasa hech narsa qilmaydi azon iqomani ayollar buni avvalgi kitoblarda shahida ham aytgandik lekin bir narsa bor aytsa ovozi ko'chaga chiqadigan yoki boshqa begona erkaklarga eshitadigan qilib aytmaydi azon aytsa ham yoki takbir aytsa ham chunki ayolni ayo ovozi fitna xususan ovozda haligi azonda uni odam ovozini ingichka qilib aytadiyu fitna bo'ladi u odamlar hozir miyasi qisib işte, mana shu narsani tushunmayyaptida ayol qizlarga qur'on musobaqa o'tkazib keyin uni videoga olib internetga tarqatish mumkin emas u qur'on o'qishda ovozini u yumshatadi u mana shuning uchun ham ayollar azonni ovozini ko'tarmay aytadi deyilgan agar aytsa o'ziga aytsa ham ya'ni va takbirda ham ovozini ko'tarmay aytadi deyingan ha bunga bitta dalil qarang ayol kishi namozda jamoat bilan namoz o'qiyotganda imomga tanbeh bermoqchi bo'lsa ham chapak cholsin deganlar subhanalloh alhamdulillah allohu akbar deydi erkaklar imomga bir narsani tanbeh bersa adashganiga ayollar nima qilar ekan chapak cholar ekan nimaga ovozi eshitilmasin uchun endi demak mana namozni ichidaki ayol ovozi imomga yoki tashqariga begona erkakka eshitilmasin deyilyapti namozdan tashqarida ham batarq ya'ni u eshitilmaydi ayolni ovozi qur'on o'qiganday azon aytgandegan mana bu azon aytishni joizligi ibn umardan kelgan ekan laysa azanun iqoma deganlar shart emas lekin joiz degana boshqa bir rivoyatda ibn ibnu so'ralinganda ayollar azon aytsa bo'ladimi deganda nima endi men ollohni zikridan qaytaraymi degan ekanlar nima degani aytaversin degani aytaman desa qaytarmayman degan lekin shart ham emas chunki azon iqomadan maqsad o'zi nima odamlarni chaqirish asosiy maqsad modomiki o'sha odamlar chaqirilmaydimi ayollarda shart emas u illo bitta narsa uchun aytsa bo'ladi aytganda uydan jin shaytonlarni haydaydi o'sha uchun aytadi aytganda chunki azon eshitilganda qochadi deyilganda shaytonlar azon aytilsa qochib ketadi degan keyin qaytib keladi takbir aytilsa yana qochadi deyigan h uydan <usüuden> jin shaytonlarni haydash uchun azon aytib namoz o'qishligi takbir aytib namoz o'qishligi joiz bo'ladi man zaif bo'lsa ham bir yaa oysha onamiz qomat aytib azon aytib namoz o'qigan ekanlar u zaif lekin shu ma'noni quvvatlaydi mana ato ham shunaqa degan ekan ayol kishi o'ziga namozda takbir aytsa bo'ladi degan ekan qomat aytadi ya'ni bir qancha ulamolar so'zlaridan keltiribdilar bu tushunarli keyingi bahsga o'tamiz siyabu marati fisolat ayol kishi namozda kiyinishligi endi bir narsani tushunaylik namoz bilan nomahramlar oldida kiyinishlikni farqi bor <laughs> nima <laughs> degani bu yani masalan ayol kishi namozda yuzini yopish shart emas to'g'rimi lekin nomahramni oldi yopish kerak ho'p namozda qo'lini yopish shart emas lekin nomahramni oldi yopishlik kerak shuning uchun ham namozda yengilroq masalan namozda chiroyliroq <tryolera>, kiyim kiyib namoz o'qishi ham chiqsa ya, yo'q ayol kishini lekin namoznani oldida kiy olmaydi uni hijob namozni yengilroq huki ya'ni yolg'iz bo'lsa demoqchiman lekin endi de, agar begona erkaklar qarab turgan bo'lsa unda o'sha tamomiy begona erkaklarni oldidagidek hijobda namoz o'qililnishligi kerak satr avrat farz ya'ni ibn anhudan <tryan> keladi ayollar avval johiliyatda kabada tavob qilishganda yalang'och tavob qilishardi qip yalang'och bo'lib tavob qilgan ayollar erkaklar ham shunaqa ahmoqlik bo'lgan kabada keyin endi aytar ekan kim menga tetvof berib turadi turadiya avratimni yopib olsam deb yurar ekan nima degani tetvof ya'ni nima uchun yalang'och tavuf qilishgan ular o'ylashganki ahmoqligidan kiyimlarimizni gunoh qilganmiz biz deb o'ylagan bu kiyimlarda tavf qilsak o'tmaydi degan ana shunaqa insmlar bizda ham odamlarda bor qarasangiz <Good>. nima qilgan shu uchun yangi kiyim olishga tavf uchun qudrati bor odam yangi kiyim olganda yangi kiyimi yo'q odam yalang'och tavf qilgan endi shuning uchun gohida ba'zi ayollar uyalib so'rab yurar ekan kim menga bitta tavufga kiyim beradi shu ba'zi avratimni yopsamham deb avratiga qo'lini qo'yib yorib tavb qilib yurgan keyin endi sher aytar ekan ayollar qarang o'shanda bugun avratimni ba'zisi ochiladi yoki hammasi ochiladi endi qaysi qismi ochilib qolsa men halol qilganim yo'q mendan emas deb sakrab yuraverar ekan kabahni atrofida eni qaramanglar menga deganida bu degani sizlarga qaranglar deb ochmadim men degani endi ana shu narsani keyin islom kelib ahmoqlikni yo'qotgan ollohni so'zi tushganikudean hamma namozni ziynatlaringni tutinglar ya'ni kiyininglar degan kiyininglar masjidga kirganda namoz o'qiganda mana arablar haligi hijob arablarni odati deyotgan ahmoqlarga ana shu kattada yalang'och yurgan arablar qanaqa odati ular sakrab yurgan yalang'och mana hinduga o'xshab <laughs> mana man, bu buxorida hadis keladi yana oysha roziyallohu anhu aytganlar <laughs> mo'minalar ayollari rasululloh bilan bomdod namoziga hozir borladilar yopinchiqlariga o'ranib mana bu ham dalil mana yopinchiqqa o'ranib yurilganligiga endi bu lekin namozda ana shunday o'ranib burkanib o'qish kerak niqob taqib degani emas sabab u yerda ular nomahramlar oldiga chiqyapti shu uchun o'ranib olgan uyda o'qisa unaqangi niqoblarga kirib burkanib o'qishi shart emas albatta u so'ngra ular uylariga qaytib ketardilar namoz tugagandan biroq ularni taniyolmasdi qorong'uligidan deganlar keyingi hadis ummatiyadan keladi aytadilar biz hayit ikki hayit kunlarida hayz ko'rgan ayollarni ham va bu yetgan qizlarni ham hayitga chiqarishni buyurdik ular musulmonlar jamoatiga da'vatiga hozir bo'lardilar <laughs> <laughs> va hayz ko'rgan ayollar namozgohdan chetda turardilar shunda <laughs> birovlar aytgan ekan ya rasululloh birimizni jilbobi bo'lmasa nima qilsin sohibi jilbobini berib tursin degan ekanlar bu yerda ham maqsad namoz uchun emas ko'chaga chiqish uchun namozni jilbob kiyib o'qiydigani emas jilbob degani shu boshidan oyog'igacha yopadigan bir qopdek narsa namoz o'qish uchun asli u shart emas lekin endi ko'chaga chiqish kerak bo'lsa yoki masjidda namoz o'qish kerak bo'lsa shunaqangi kiyinib borishlik kerak bo'ladi hop endi kiyim nima xuhuq ayol kishiga ayol boshidan oyog'igacha yopsa bo'ldi nima bo'lsa bu ham oyoqlar ustini yopilishligi roji qovulda yaxshi dedik biz oyoq yopilishi kerak umsalamo onamizdan boshqa onalarimizdan kelgan rivoyat yani, ulamolarni so'zlaridanam ayollarda oyog'i yopiq turishligi yaxshi namozda ixtilof bor to'g'ri lekin yaxshi ammo yuz bilan kaft bo'lsa ochiq turaveradi to'g'ri so' shu endi bu yerda bir hadis keltirganlar uni zaifligini aytdilar bu qiziq shayx mustafa Adem, bu kitoblari shu yoshliklarida yozgan bo'lsalari kerak hadisni zaifga chiqarib u dalil qilib turilgan narsani xuddiki endi unga amal qilmanglar degandek qilib ketish yaxshi ish emas aslida bu amal qilinadigan bitta hadis keltirilyapti uni zaifligini aytish nima kerakbi amal qilinadi mana shu hadisga bu hadiski olloh hayz ko'rgan ayolning namozini ro'molsiz qabul qilmaydi deyilgan ho'p bu hadis zaif bo'lsin ham deylik lekin rostdan shundaymi rimolsiz namoz o'qib bo'ladimi endi shunday bo'lgandan keyin uni zaifligini bayon qilish nima keragi bor ho'p ilmiy tarzda pastda ozgina aytib qo'ysalar kifoya edi endi bu kishi bir besh varoqlab shuni gapiribdi zaifligini kerak emas bu narsa hadis ma'nosi to'g'ri buni ya'ni ayol kishini ro'molsiz hayz ko'rgan ayol degani hayz yoshiga yetgan ayol degan bu a bir narsani tushunishimiz kerak hayz ko'rgan ayol namoz o'qiydimi o'zi deb olmasin kimdir hayz ko'rgan ayol namoz o'qimaydi hayz yoshiga yetgan ayol deyilmoqchi maqsad hayz yoshiga yetgan ayolni namozini olloh ro'molsiz qabul qilmaydi bu dalilki hayiz yoshiga yetmagan bolachalarga ro'mol o'ratmay namozga o'rgataverish joiz masalan uchyo to'rt yosh qizchalar o'shalarga endi ro'mol o'qib ro'mol kiyib namoz o'qi deb aytsangiz o'qimay qo'yadi boshqa bo'ladi shuning uchun o'rgansin deb turib berimol o'qiyverishligi ham joiz ular endi maqsad ham ro'molda emas bosh yopilsin ro'mol bilan qopni kiyib oladi nimani kiyib olsa ham farqi yo'q bosh yopilsin yani mana bu hadisga shohidlar bor o'zlari ham aytdilar shohidlar degan uni quvvatlaydigan boshqa hadislar bor mana aytilingan bir hadisda olloh ayol kishini namozini qabul qilmaydi to ziynatlarini bekitmaguncha biror joriya ya'ni qiz bola balog'atga ketmasa ham e, balog'atga ketsa ham ro'mol o'ramaguncha namozini qabul qilmaydi deyilgan endi bitta de savol tug'ilishi mumkin hozir namoz vaqtida ro'molsiz namoz o'qisagina namozi qabul bo'lmaydi deyilyaptimi yoki masalan o'zi hijobsiz ayol namoz o'qimasin deyilyaptimi ya'ni ko'chada hijob kiymay yursa namoz qabul bo'lmaydi deyilyaptimi <laughs> birinchi ma'no nazarda tutilgan ya'ni <laughs> namoz vaqtida ro'molsiz namoz o'qisa namoz qabul bo'lmaydi bu degani hijob kiymasang namoz o'qima degani emas ya'ni ko'cha kuyda yurganda ayol kishi to'g'ri hijob kiyish kerak aslida lekin endi kiymagan bo'lsa yo sen hali namoz o'qishing mumkin emas sen chunki avval hijobga kirsen deb uni namozini yig'ishtirib o'tirolmaydi chunki hijob kiymaslik kufr degan gap yo'q bizda to'g'rimi lekin namoz o'qimaslik kufrmi namoz o'qimaslik kufr shu uchun ham namozni boshlayman degan ayolga yo'q yo' yo'q to'xta to'xta to'xtatysi sen avval hijobga kir demaysiz o'qi namozni deysiz hijobga kirasan keyin deysiz namozni hijob paytida ya'ni hijobni namoz paytida bo'lsa ham o'rasin o'rganadi u o'sha namoz paytida bo'lsa ham o'rab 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 keyin bunday oddiy hijobga o'rganadi o'zi ho'p keyin ayol kishi o'zi qanaqa kiyimda namoz o'qishlik kerakligi haqida hadis keltiribdilar bu yerda mana ummi salamadan kelgan ayol kishi ro'mol va keng ko'ylakda namoz o'qiydi bo'ldi shu mana bitta keng ko'ylak oyog'ini uchigacha yopadigan deganlar va bitta ro'mol ana shunda namoz o'qiydi ayol kishi ho'p endi tasodifiy avratlar ochilib qolishligida tasodifiy banogoh ixtiyorsiz ya'ni tezda yopsa namoz buzilmaydi shuni bilib olishimiz kerak ya'ni masalan bitta ayol mana bitta ko'ylakda namoz o'qiyotgibdi bunday turishda oyog'i ochilib ketdi masalan tizzasigacha ko'rinib ketdi yoki yoqasi ochilib ketdi masalan bir joyi bu tasodifiy ixtiyorsiz ochilishliklar yopib qo'yib davom ettirilaveradi qasddan beparvolik qilib ochib o'tirish u yomon arablarga qarasangiz ro'mol ularga shar'iy hukmdan ko'ra urfga aylanib qolgan boshda latta tursa bo'ldi u tomoqlari ko'rinib yotadi namoz o'qiveradi qarasangz sochlari bir parcha bo'lib chiqib yotadi ham namoz o'qiveradi u bo'lmaydi u narsa u qasddan qilyapti buni endi yechilib ketdi boshqa bo'ldi zarari yo'q ni ho'p keyin har xil dalillarni keltirib chiqibdilar buni biz hammasini o'qib o'tirishga hojatimiz yo'q ulamolar so'zlarini keltirganlar keyin bundan hammasidan o'tib biz keyin bu yerda mana ayolni hammasi avrat degan so'zlarni keltirgan ekanlar yana bu ayol kishi ay, namozda hamma yog'i yopilishligi kerakligiga yani, namozdan tashqari desak to'g'rirog'i dalil namozda bo'lsa yuzi va qo'li ochiq bo'ladi buni ehromdan ham oldik yuzi va qo'li ochiq bo'lishligini uch yuz o'ttiz beshinchi sahifada avratul amati fissolat degan mavzu bor ekan chuvrini namozda avrati qanaqa o'zi avvaldan bilib olishimiz kerak chuvrini avrati xurdi avratdan farqi bor nimaga desa cho'ri chunki u odatda ya'ni o'ziga qaramaydi boshqa bo'ladi qaralaydigan ahvolda bo'lmaydi xususan cho'rilar qoralardan bo'lgan avvalgi zamonda qoralarni boshiga qarasangiz uzoqdan kelayotgan o'zi yang boshi bilan hijobdaligini ajratib bo'lmaydi ularni bir xil turadi sochlari ham latakga o'xshaydi bujmayib bujmayib turadi ana shuning uchun ularga qiynamasdan ularni hijob shart emas deyilgan a bu narsai ta'sirida haligacha masalan qarasangiz mana shuni ana shunaqangi afrika davlatlarida hijoblik ayollari ham niqobli ayollari ham uncha o'ziga parvo qilmaydi qarasangiz sonlarigacha ochilib yotadi kerak bo'lsa parvo qilmaydi o'ziga o'zi ya'ni ya'ni sochlari ochilib yotadi qarasangiz mana bu ularga o'sha eskidan qolib ketgan bir o'zini bunday bir kamroq his qilish ar hisoblamaydi uncha muncha joyini o'zlari ya'ni erkak ayollar aralashib ham yurib ketaveradim avrat hisoblashmaydi uncha muncha o'lari endi bular hozir cho'ri emas lekin o'sha o'tib qolganda bularga o'sha qorilar bir vaqtlar bular aksari cho'ri bo'lgan o'shandan <imitation> bu hislat o'tib qolgan va cho'rini boshi avrat emas aslida ro'moli ham ya'ni shart emas uni xuddiki masalan bir mahram ayol bitta erkakni oldida qanday yuradi bo'yinlari ochiq yuraveradi masalan boshlari ochiq i cho'ri ana shunaqa yuraveradi ko'cha kuyda avrat emas uni sochlari endi kimda hozir cho'ri bormi oi nima kerak bu gap deyishi mumkin endi mayli ilm oib qo'yilaverdi bor bo'lsin chu'ri yo'q bo'lsin uni farqi yo'q endi hozir nimalar ishlanadiku tarix haqida filmlar masalan haligi usmoniylarni tarixini boshqalarni ular o'shanda ayollarni hammasi ana shunaqa ochiq yurgan qilib ko'rsatadiku rostdan qarasangiz tarixda rasmlarda chizilganda shu ochiq yurganliklari ham chizilgan bo'ladida rasmlarda tarixda eskidan qolgan ularda o'shanda u o'sha podshohlarni kaiklari cho'rilari ochib yurgan shunaqa boshqa erkak vazirlar oldida ham yuravergan ular boshqa bunday qavm qarindosh oldida ham bosh ochiq yuravergan ular a bular o'ylaydiki endi hijob yangilik deb o'ylaydi shuin uchun e, u cho'rilar bo'lgan u hurlar unaqangi bosh yalang yurmagan an shuning uchun hozir aytamiz bosh alang yurish cho'rini ishi hur ayolni emas cho'ri u bosh alang yurganlar hur ayol aytdiku jannatda ham hurlar masalan jannatdagi hurlar hatto ro'moli bo'lardkan u cho'rilarni romolisiz yurishlik mana hattoki ibn iuo aytgan ekanlar cho'ri bosh yalang namoz o'qishi ham joiz degan bunda ixtilof yo'q degan ekanlar qarang illo hasan basriy kiygan ekan ixtilofi mumkin emas deb cho'riga ham ro'moli shart degan <imitation> ekan <imitation> erga tegsa degan <imitation> ekan yoki bo'lmasam kishi o'ziga uni hali cho'ri qilib joriya qilib olsa degan ekan lekin endi bunga ham dalil yo'q u kishini erga tegsa boshqa degan gaplariga ham ato mustahab degan ekan faqat namoz o'qish uchun urandi namoz o'qishligini xullas demak ulamolar aksari ittifoq qilyapti keltiryapti buni mana ya'ni ayol kishi cho'ri bo'lsa agar u ro'mol o'rashi shart emas mana bugungi kunda o'sha qalbim toza ayollarga aytish kerak chu'risizlarni sizlar oshaning uchnr'ml 'ramay yuraversanglar bo'ladi silaga menga bo'laveradi desa cho'ri chor bo'lsngbo'lverai senga mana <manyolga> man xudom aytganlar bunga dalil qayerdan oldinglar bu gapni desa umar roziyallohu anhu cho'rilarni anasni cho'rilarini o'ranib olganligini niqoblab olganligini ko'rsalar urar urarekanlar umar roziyallohu boshingni och sen o'zingni hurlarga o'xshatma ajralib turdi deganlar chunki haligi chu'ri ham o'ranib olsa qaramaydigan odam ham una qaraydida keyin cho'ri bo'lib yurgani yaxshi o'ranman undan ko'ra boshi ochilib yurgani yaxshi uni aytyapmizku qop qora ayollar ham gohida qarasangiz niqobga kirib oladi ko'ziga surma qo'yib u aslida ro'molsiz yursa ham hech kim qaramaydi unga keyin hamma qaraydi unga ana shuning uchun yech bu ro'molingni boshingna deganlarda sen hurlarga o'zingni o'xshatma degan mana bu dalilki demak sahobalar o'rtasida bu narsa mashhur bo'lgan hech kim umarga inkor qilmagan nimaga birovni hijobini yechyapsiz deb shuncha sahobiaga qarab turmasdi umarni buishi noto'g'ri bo'lganda hatto umarga hech kim buni inkor qilmagan Man, abu abuilb aytganlar umar ibn xottob roziyallohu anhu cho'rilarga qo'ymaskan xilofat zamonlarida o'ranishlariga niqob urashlariga ya'ni o'ranish hurlarga derkanlar hur ayollarga u o'zi chunki ular bechoralar niqobga tiqib qo'ysangiz ham va'dalashib ular ish qilolmaydi hamda o'zi u masalan bugungi kunda qarasangiz niqob taqib olaman deb ish qilaman deb qiynalib ketadi odam ish qilaman desa agar xususan avvalgi zamonda issiqda unaqangi sharoitlar yo'q ular ishlay olmagan ham bunaqa agar niqob ketib qo'yinsa ho'p imom navoiy aytadilar mana ulamolar ijmo qilganki cho'rining boshi avrat emas mana qarang imom navoiy ham aytyapti chu'rini boshi avrat emas ya'ni bo'yndan yuqorisi uni sochlari avrat emas erga teggan bo'ladimi tegmagan bo'ladimi farqi yo'q illo hasan basirdan kelgan yuqoridagidek yana ha o'sha cho'ri erga teggan bo'lsa er u bilan bir joyda yashayotgan bo'lsa hurdek bo'lib qoladi u ya'ni endi boshqalar unga qaramaslik kerak bironi xotinu deganda endi shu e'tibordan aytgan ekan birovni xotini u degan lekin bu ham endi hukm bera olmaydi baribir to'g'ri birovni xotiniga e'tibordan qaramaysiz endi o'zi u birovni xotini bo'lmasa ham qarao dgani yo'q unga maqsad u unga yengillik bu cho'riga yani illo ibn hazim bu yerda boshqacha mazhab tutgan har doimgidek zohiriy u kishi hurda avrat bilan bir xil deb yuborgan ekan farq yo'q dr ekan lekin umarni fili dalilku farqi borligiga bo'la inkor qiladi sahobalar uni hadis yo'q degan hadis yo'qligi bu narsa o'zi musallam bo'lganligidan rasulullohni zamonida ya'ni hech kim ajablanmagan shuning uchun so'ramagan un rasulullohdan cho'rlar hammasi bosh ochiq yuraverganda ana shu uchun so'ralimagan lekin hamma bilgan uni o'sha cho'ri boshi ochiq yurishlik joizligini ibn nima de deydi alloh deydi bittaku deyi to'g'ri bitta lekin u qullik bilan xurlikda farq ko'pku boshqa masalalarda ham ho'p tushunarli bu mavzu xullas maqsad nima bo'ldi mana umardan kelgan asar deyaptilar o'qidik sahih asar bu ibn abu shayba keltirganlar anas ibn umar roziyallohu anhu bir cho'ri niqoblarnib yurganda ko'rganda urgan ekanlar sen o'zingni hurlarga o'xshatma degan umardan sahih asar bu keyin mana xo'p cho'rining qolgan badanichi boshidan boshqa jumhur ulamolar cho'rining avrati tizzadan kindikkacha degan ekan qarang erkak bo'lib qoldi endi u ya'ni bitta maykachada yuraveradi deganida masalan tizzadan kindikkacha deyaptilar mana hop shavkoni aytgan ekanlar yuqoridagi hadisni ulamolar dalil qilgan ya'ni ayol kishi namozini olloh ro'molsiz qabul qilmaydi deganligini bunda hur bilan cho'rini avratda hukmini bitta qilindi chunki ha haiz deb kelindiyu qay ko'rsa hammasi bitta deb keltirildi ajratmadi degan ekan bu zohiriylarni so'zi degan ekan lekin bir qancha ulamolar qadim ulamolar ajratgan o'rtasini ya'ni ibn hazm ajratmayman degan bo'lsa ham demoqchi qadim ulamolar hammasi bir qancha ulamolar uni ajratgan mana shofiy abu hanifa jumhur ulamolar hur bilan cho'rini o'rtasini avratini ajratishgan jumhur ulamolar ya'ni aksar ulamolar cho'rini avrati tizzadan kindikkacha erkakdek deyapti qarang erkakdek va shavkoniy bunga dalil keltirgan ekanlar agar birlaring cho'risini turmushga bersa birovga e, nikohlab qo'ysa ya'ni qulga masalan tasavvur qilik bitta odamni cho'risi bor o'sha cho'risini bitta qulga erga beryapti qulga uni avratiga keyin qaramasin degan ekanlar <imle> avratiga deganda ana shu katta avratiga endi qaramaydi deyilyapti haqiqiy avratiga endi qaramaydi endi birov xotinda chunki u bitta birodir boshqa qulni xotini yani imom molik bo'lsa uni faqatgina sochi avrat emas mayli endi nima bo'lgan taqdirda ham mm hech -hmm. kim unga masalan bitta shortikda yuraveradi demaydi u cho'rini illo an induslar shunday qiladida mana qarasangiz yuraveradiku ular bitta lattani tashlab yuboradioldidan orqasiga yuraveradiular ko'krak avrat hisoblanmaydi ularda endi o'sha zamonlarda buni oddiy qaralingan bo'lsa kerakda hozir ajib tuyuladi bu qop qora ayol bo'lgan taqdirda ham agar bunday tepasiga ko'ylak kiymay yursa u ushlab ushlabuiqamab ham qo'yadi kerak bo'lsa kofirlar davrat bo'lsa ham nima qilyapsan deb ya'ni shuning uchun ya'ni maqsad bu yerda shariy hukm u eng rojiq ho mana imom moikni so'zi desak to'g'riroq bo'ladi ya'ni mayli soch avrat emas faqat ya'ni hur ayol mahramlarni oldida qanday yursa cho'ra ayol nomahramlarni oldida shunday yuraveradi ko'ylak ishtonda shu boshi ochiq faqat qo'llari ochiq oyoqlari ochiq shu yuraveradi mana shunaqa ya'ni modomiki ba'zi mazhablarda bormi endi u darajada kengaytirib yborishga hojat yo'q qachon amal qilsa bo'ladi bu narsaga cho'rini sotib olishda yuqoridagi fatvolarga masalan bozordan bitta chu'ri sotib olmoqchi bitta odam bori nima qiladi desa ko'kraklarigacha yechib qoraveradi o'sha narigi mazhabga binoan u avrat emas deydi 'shu tizzasi bilan kindigigacha avrat uni deydi hamma ko'rib ketaverami uni desa sotib olish uchun ko'rsa mayli haqqi bor sotib olish uchun ko'rsa o'shandagina buni agar amal qilinsa bo'ladi endi namozda bo'lsa namozda endi ishkal ana shu yerda chiqadi qarang o'zi biz aytdik ayollarda namozda avrat yengilroq dedik to'g'rimi ko'chadakidan ko'ra endi hozir cho'ri masalan shorlik kiyiboi namoz o'qiyverami ana shunaqa gap chiqib qolishi kerakda hozir yengilroq degandan keyin a shunday degan ekan hamzula sochlar ochilib cho'ri erkakdek namoz o'qiyveradi degan lekin endi bu yerda olloh bilan odob degan narsa bor raullohn erkaklarga ham hattoki yelkang ochilib namoz o'qima deganlar yelkang ochilib erkaklarga erkakni yelkasi avrat emasligi ijmo bu to'g'rimi ka yelkasi avrat emas lekin avratmas bo'lgan taqdirda ham endi avratmas bo'lsa bo'ldi emasda olloh bilan odob saqlab yelkangni yopib namoz o'qiydi erkaklar masalan maykachalang namoz o'qiy olmaydi ko'ylak kiyib namoz o'qish kerak xuddi shunga binoan avrat bo'lmagan taqdirda ham cho'rilar ham yopilib namoz o'qishi kerak namozda ya'ni avrat bo'lmasa ham olloh bilan shunchaki u odob u narsa ya'ni ho'p keyingi masala imomatu nisa ayollar imom o'tish masalasi bunda hadis kelgan uvaraqa bin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir badr g'azotiga chiqqanlarida haligi ayol aytgan ekanlar ye rasululloh menga ham izn bering siz bilan g'azotga chiqay degan ekan yuqoridagi ayol umaraq kasallarni davolayman shoyat olloh menga ham shahodat bersa degan ekan shunda rasululloh aytgan ekanlarki sen uyingda de o'tir deganlar olloh senga shahodatni de beradi degan ekanlar mana qarang haligi boshqa hadisda aytilganda kim haqqoniy ollohdan shahidlikni so'rasa olloh beradi deyilgan tili ushida emasdildan shahid bo'lishni istasa odam mana rasululloh aytyaptilar ayolga sen uyingda o'tir olloh seni uyingda shahid qiladi deganlar qani endi ko'ramiz nima bo'ladi shu ayol shahida deyilinardi qur'on o'qir ekan bu ayol payg'ambarimiz llu alayhi vassallamni oldiga bir kun izn so'rab keldi hovlisidan bir muazzin qilib olishlikka ya'ni men hovlimda bir masjid qilib olay deganda izn bering yo rasululloh men hovlimni bir masjid qilib keyin o'sha yerda namoz o'qib turay deb izn so'ragan rasululloh unga izn berganlar hovlisida bir masjid qilib muazzin qilib namoz o'qishligiga va u ayol bir qulini va cho'risini o'limimdan keyin ozod deb vasiyat qilib qo'ygan ekan o'sha yuqoridagi ayol keyin endi bu ibloslarni qilgan ishini qarang haligi qul bilan cho'r nima qilgan ekan o'lsam ozod dediyu haligini kechasi turib to'shakka o'rab adyolga bo'g'ib şey o'ldirishgan ekan bechora ayolni tezroq qutulaylik deganda cho'ri bilan qul ikkalasi la, kelishib olib keyin haligini borib o'rab o'ldirish shunaqa qilib va qochib ketgan ekanlari umar roziyallohu anhuni zamonlarida bo'lgan bu narsa tong ottirsalar odamlar ichida işte tursalar aytganlarki agar kimki o'sha yuqoridagi ki qochib ketgan qul bilan cho'rini bilsa yoki ularni ko'rgan bo'lsa menga ushlab kelsin deganlar keyin ularga buyurganlar ushlab kelingan olib kelib xochga osganlar madinada birinchi osilganlar o'shalar bo'lgan ekan ahmoqligidanda bo'ladi mana qarang birpas kutsa o'zi ajali bilan ham o'lar edi lekin olloh shuni shunday ahmoq qilib qo'yganini sababi haligi ayol shahidlikni istaganidan olloh qarang ahmoqni qo'lida mo'minni shahid qiladi ahmoq u bilan jahannamga ketadi agar kofir bo'lsa kofir bo'lmasa gunohkor bo'lsa ham jazosini oladi dunyo oxiratda lekin mo'min bilan darajasdi ko'tariladi xullas mana shu ayolni rasululloh uyingda bo'lsang ham shahid bo'lasan devadilaru mana shahid bo'ldi u uyda ko'rpasiga o'ramib yotgan joyida ham endi bundan bizga hozir tegishli joyi uyda masjid qilib oldi mana shu ayol azon aytib imom qilib bitta o'ziga ya'ni ayollarga o'ziga o'xshaganlarga imom o'tib o'tirganda u yana bir rivoyatlarda kelgan ayol kishi o'zini quliga imom o'tishi ham joiz deyilgan hozir demak bu ayol ehtimol o'zini cho'risi bilan quliga imom o'tib masjid qilib olgan bo'lishi ham mumkinda uydan xullas mana bu dalilki ayol kishi ayollarga imom o'tishligi joiz ekan ya'ni bunga bitta dalil bint Abdullah ibn al haris aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vassallam o'sha yuqoridagi ayolni uyiga ziyoratga borib turar ekanlar Bu bitta muazini bo'lgan ekan unga azon aytib berib turar ekan Rasul sallam u ayolga buyurgan ekanlar ahli doringa imom o'taver <imudicátOR> man uyingda kilarga degan hurizimmi qulimi kim bo'lsa ham bola chaqasimi imom o'taveradi albatta baloatg ketganlar erkaklarga emas yosh bolachalarga masalan men o'sha ayolni muazinini ko'rdim qarib qolgan bir shayx edi degan va bunda oysha onamizdan kelgan rivoyat ham bor oysha onamiz ham ayollarga imom o'tgan ekanlar va namozda farz namoz ularni o'rtasida turganlar buni ham avval o'tganedik ya'ni imom bo'lib oldiga chiqib olmaganlar o'rtasida turganlar va bunda yana umusalamadan asar kelgan ekan u kishi ham ayollarga imom o'tib o'rtasida turgan ekanlar bu ham sahihli rivoyat ibn abbosdan asar kelgan u kishi ham aytgan ekanlar ayol ayollarga imom o'taveradi ularni o'rtasida turadi deganlar abdurozzohda kelgan zaif lekin yuqoridagi sahr rivoyatlar ham buni quvvatlaydi yana saraflardan kelgan mana ibn juach aytgan ekanlar abdurazzoh rivoyat qilgan buni ham ayol ayollarga imom o'taveradi oldiga chiqib olmaydi hammasi bir turadi farz namozlarida ham nafl namozlarida ham imom o'taveradi deganlar agar ko'payib ketishsachi deyishgan ekan ikki saf uch saf bo'lib ketishsa o'rtasida turaveradi degan ekanlar ya'ni farqi yo'q o'rtasida turaveradi oldinga chiqib olishligi shart emas degan keyingi rivoyatdamamardan kelgan mana ayol ayollarga m'adi ramazonda masalan tahajjudlarda va ular bilan safni o'rtasida turadi deganlar bu ham mamardan sahir rivoyat hasan basriy shabiy ulardan mana shunday rivoyatlar kelgan ekan ibn abu shayba o'zining musannafida rivoyat qilgan keyin bu yerda har xil ulamolar so'zlarni keltiribdilar bu tushunarli bo'ldi masalan ho'p endi bir narsa qoldi yana ovoz chiqarib o'qilaydigan namozlarni ovoz chiqarib o'qiydimi yo'qmi bu imom o'tsa ki, ayol kishi ba'zi aytgan ekanki ovoz chiqarsa ham shu yonidagilar eshitadigan darajada chiqaradi ko'chadagi nomahramni eshitmaydi deydi dalil bu narsaga rasululloh sollallohu alayhi vasallam imomga tanbeh berishda ham ayollar tasbeh aytmasin dedilaru chapak cholsin dedilar mana shu dalilki ayol umuman ovozini chiqarmaydi namozda umuman qur'on o'qiganda ham boshqada ham ovozi fitna chunki uni hop faqat o'zi eshitaydigan yoki atrofdagilar eshitadigandey qilib o'qiydi agar ovozini chiqarishga to'g'ri kelsa ham o'sha ovoz chiqaradigan namozlarda endi masalan uzun uzun tarovuhlar o'qisa ovoz chiqarmasa ham bo'lmaydida so'payib o'tiravermaydi u orqadagilar eshitib turish kerak nmanidir ular shuning uchun ham o'sha hamo o'qisa masalan tahajjudlar o'qisa ovoz chiqarib o'qisin ayollar bitta xonaga kirib boshqaga ovozi eshitilmaydigan qilib o'zlarini o'rtalarida ovoz chiqarib ham namoz o'qiveadar pastroq ya'ni ho'p keyingi bobda ayollar saflari haqida ekan Şu yerdə toxtayırıq, ikinci dərsdə şundan davam etdirəmsiz. Allah hafiẓ.